Dahshat MMA kanalining bugungi menyusida. Habib ukasi Usmonni bo'lib o'tgan bugungi jangga Habib o'z fikr bildirdi. Bellatorda bo'lib o'tgan afsonaviy jang tahlili. UFCning O'zbekistonlik jangchisi Zarul Hadashev jangning to'liq videosini qayerda ko'rishingiz mumkinligi. Salom do'stlar, aynan shu tezkor xabarlar haqida hozir gaplashamiz. Shuning uchun bitta dahshat like, bundan tashqari kanalimizga obuna bo'linglar. Hammangizga rahmat. Video AdinXBet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topuviy janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada ssilka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib promokod joyiga dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 1 million 300 ming so'm beriladi. Habib Nurmagomedov ukasi Usmon Nurmagomedov bugun amerikalik raqibini nokaut bilan mag'lub qildi. Ya'ni Bellator 263 turnirida u texnik nokaut bilan birinchi raundda Luis Murni mag'lub qildi. Usmon o'zini Bellatordagi ikkinchi g'alabasiga erishdi. Uning hisobida hozir 13 ta g'alaba va bitta ham mag'lubiyati yo'q. Habib jamoasidagi Hasan Magomedsharipov, Islam Mamedov, Gajer Ramadanovlar ham bugun Bellatorda g'alaba qozonishgan. Habib jamoasi shunday qilib amerikaliklarni yo'q qildi va Habib murabbiylik hisobida hali ham mag'lubiyati yo'q. Demoqchi bo'lgan narsam, uni shogirdlari hali mag'lub bo'lishmagan. Shu sababdan Habib murabbiy sifatida juda ham yaxshi ish qilmoqda va albatta u otasini o'rnini egalladi desak adashmagan bo'lamiz. Habib o'zi Instagramda bunga shunday fikr bildirdi uning gaplari. Bu bizning kecha edi. Bolalar o'zlarining ishlarini qildilar. Tabriklayman bolalar deb aytib o'tdi Habib Nurmagomedov va ushbu rasmini qo'ydi. Albatta do'stlar, bu janglarni ko'rdinglarmi? Ko'rgan bo'lsangiz pastda fikringizni bildiringlar. Bundan tashqari Usmon Nurmagomedov g'alabasiga xursand bo'lsangiz bitta dahshat like bosinglar. Qani qancha ekanimizni ko'ramiz. Bellatorning asosiy voqeasi o'sha afsonaviy Pitbull va AJ McKenney jangi bo'lib o'tdi. Bu jang juda ham intrigaga to'la edi va yutgan odam 1 million dollarga ega chiqishi kerak edi. Raund boshlarida Pitbull passiv edi va hujum qilmas edi. Raqibini zarbasini kutardi, ya'ni kontrataka qilish uchun. Lekin AJ'ning chap high kicki juda ham kuchli bo'ldi va Pitbull bu narsani sezmadi. Pitbull knockdownda bo'ldi. Bundan keyin Tapivanya bo'ldi va yiqilib tushdi. Champion turishga harakat qildi va bu ishni qildi, ammo boshni berib qo'ygani uchun bo'g'ildi va yangi chempion ma'lum bo'ldi. Bundan tashqari uni raqibi AJ $1 million qo'lga kiritdi. AJ hali ham mag'lub bo'lmagan jangchi, shuning uchun unga omad tilab qolamiz. Va albatta do'stlar, bu jangni ko'rgan bo'lsangizlar ham o'zingizlarni fikringizni pastda bildiringlar. Siz kim g'olib bo'ladi deb o'ylaganingiz? Do'stlar, O'zbekistonlik UFC jangchisi Zarul Hadashev uning debyutidan keyin u haqida gapirmayman deb aytgandim. Esingizda bo'lsa, bu haqida ham video qilganman. Eski dahshat armiyasi bo'lsa, buni eslaydi. Agar yangilar bo'lsa, pastda savol berishsa, ularga javob bersangizlar, dahshat armiyasi xursand bo'lardim. Xullas, ko'pchilik kommentariyada odamni yozgani uchun u haqida bir og'iz aytib o'tmoqchi. Ya'ni u hakamlar qaroriga ko'ra o'zini raqibi Benoitni mag'lub qildi. Bilmadim uni kelajagi qanaqa bo'ladi, chunki UFC'dagi 3 ta jangida 2 ta mag'lubiyat va 1 ta g'alaba UFC'ni kontraktini uzaytiradimi yoki UFC'dan haydab yuborishadimi, bu narsani qilmas, balki oxirgi g'alabadan keyin bu narsani qilishligisi mumkin, ya'ni kontraktini uzaytirishlari mumkin. Uni to'liq jangini Dahshat MMA rasmiy Telegram kanaliga yuklab joylaganman, ya'ni jang tugagandan keyin ekraningizda Dahshat MMA turibdi yoki pastga tushib opisaniyada kanalimiz bor, o'sha yerga kirib obuna bo'lsangizlar, o'sha yerda Zarul Hadashev va Benoit jangining to'liq versiyasini ko'rishingiz mumkin. Albatta do'stlar, bugun yetkazmoqchi bo'lgan xabarlar shunday. Yangi bo'lsangiz obuna bo'linglar, video ham bo'lsa like bosinglar va bugungi videoga o'zingizlarning fikringizni bildiringlar. Hammasini kutaman do'stlar.